Something rather strange is happening in Siberia. Sibirda g'alati ishlar bo'lyapti. Mana bular Churabcha shahridagi iqlim o'zgarishining dalolatlari. Harorat ko'tarilishi oqibatida doimiy muzlik erib, tuproq cho'kmoqda. Yer cho'kkan joyda tepalik va jarliklar, hovuz va ko'llar yuzaga keladi. Yaylovlar kamayib, mushkullik ko'payadi. Ponds and lakes. It means less pasture land. And more trouble getting around. Climate change has been causing all kinds of problems here. Iqlim o'zgarishi bu yerlarda ko'p muammolarga sabab bo'lyapti. Bu joy 20 yil avval tep-tekis edi va aeroport sifatida foydalanilardi. Doimiy muzlik eriyotganidan yer cho'kkan. Oqibatda endi samolyotlar ucha olmaydi. The result? No more planes here now. Sibirdagi butun boshli shahar Yakutsk doimiy muzlik ustiga qurilgan. Hozir biz yer sathidan 12 metr pastdamiz. Chuqur yer ostida tuproq cho'kayotgani shaharga ta'sir ko'rsatayotgan yagona omil emas. Bu yerda iqlim o'zgarishi ta'siri ham o'rganiladi. Demak, bu doimiy muzlik, shundaymi? Ha, mana bu qatlamga qarasangiz, butalar va o't singari tabiiy o'simliklarni ko'rasiz. Shrubs, grass and what happens? Doimiy muzlik erisa nima bo'ladi? Tabiiy o'simliklarda issiqxona gazlari bor. Muzlik erisa, bu gazlar havoga ko'tariladi. And when permafrost thawing, they can go into air. So the more the permafrost thaws, demak muzlik qancha ko'p erisa, havoga shuncha ko'p gaz chiqadi, shundaymi? To'ppa-to'g'ri. Olimlarning ishonishicha, bu yilgi o'rmon yong'inlari Arktika markazigacha bo'lgan shimoliy hududlar doimiy muzliklarini eritdi. Bu esa global iqlim isishini yanada kuchaytiradi. Ammo Churabcha shahridagi Ilyaning sayyora kelajagi haqida o'ylashga vaqti yo'q. U ko'lmaklarni yopib, katta ko'lga aylanishni to'xtatmoqchi. Aks holda uyini ham suv yutadi. Chunki bu yerda hamma uylar doimiy muzlik ustida. Yer cho'kishi oldini olmasa bo'lmaydi. Bu jahon iqlimi isishi oqibati deyishadi. Bilmayman, nimalar bo'lyapti. Bu muammoni hal qilishni bolalarimga qoldiraman, chunki men qarib qoldim. Biroq iqlim o'zgarishini jilovlab bo'lmasa, Sibir va Ilyaning bolalari kelajagi nima bo'ladi? Butun boshli jamoalar va ularning xo'jaliklari xavf ostida. Zamin qiyofasi buzilgani, o'zgarish allaqachon boshlanganini eslatib turadi.